Hey, assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va kanalimiz mehmonlari. YouTube kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar agar siz kanalimizga yangi bo'lsangiz, pastdagi podpisatsiyani bosib, mana shu narsalarni bosib qo'ysangiz. Videoyimiz bugungi mashin bozoridagi narx-navolar. Afsuski, bizda mashin bozorlari hozir karantin tufayli ishlamayotganligi sababli biz sizlarga mana shu kanalimiz orqali salondan uyga kelgan yangi mashinalar chiqarishga harakat qilamiz. Mashinalarimiz toza. Telegram kanalimizga hozir obunachilarimiz tomonidan rasmlar yuborilyapti. Mana shu rasmlarni sizlarga toza-toza mashinalarni kanalimizga chiqarib, kanalimiz orqali kuzatib borishingiz mumkin. Bizni kuzatib boring, qani ketdik bo'lmasa. Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari va tomoshabinlar. Azizlar, videoni ko'rishdan oldin sizlarga videoni boshida eslatib o'tay. Ushbu mashinamiz toza, halol bo'lib, narxlari ham o'ziga yarasha sal qimmatroq bo'ladi. Agar siz videoni oxirigacha ko'raman desangiz, ushbu mashinalarimiz qimmatroq mashinalar, toza, yangi mashinalar. Agar sizlarga arzonroq mashina kerak bo'ladigan bo'lsa, Sarlaxanni ustiga arzonroq mashina haqida video tayyorlab, Sarlaxanni ustiga yozib qo'yaman. Bemalol ko'rishingiz mumkin arzon mashinalar haqida. Azizlar, videoyimiz, ushbu videolarimiz rasmlari, xudo xolasa mana obunachilarimiz tomonidan yuborilayotgan Telegram kanalimizga yuborilayotgan rasmlar bo'lib, bu mashinaning egasi tomonidan yuborilyapti. Agar realni oladigan bo'lsangiz, ushbu mashina kelishgan vaqtda hammasi sotib beriladi. Lekin ko'pchilik e'tiroz bildiryapti, mashinalar narxi juda ham qimmat deb. Lekin to'g'ri, mashinalar qimmat. Ushbu mashinalarimiz toza, yangiligi uchun qimmatroq, chunki sifatli narsa har doim o'zini bozorini topadi va qimmatroq bo'ladi. Agar arzonroq mashina keladi, kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta kanalimizni kuzatib borsangiz, xudo xolsa arzon-arzon mashinalar ham chiqib boradi. Azizlar, albatta agar siz kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga podpisatsiya bo'lishni unutmasdan, like butonini ayamasangiz, kanalimizni rivojiga o'z hissangiz qo'shgan bo'lasiz. Biz esa yangi videolarni chiqarib boramiz. Xudo xolisa sizlar uchun har kuni yangi video tayyorlashda davom etamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Videoyimizni tomosha qilishda davom eting. Nexia 3 3-chi pozitsiyamiz sotilar ekan. Ishlab chiqarilgan yili 2019-yil bo'lib, yurgan holati 77 ming kilometr, kraskasi toza, tan narxi keladigan bo'lsak, xudo xolasa 7300 larga, undan ham kamlarga, agar realni oladigan bo'lsa 7300 dan kamroqlarga ham kelishib berilgan holatda sotiladi. Variantga ham bor ekan. Bosh to'lovimiz boshida 26 million bo'lib, notarius GAI 3 yillik sug'urta ichida 36 oy davomida 2 million 500 ming so'mdan to'lab borishingiz mumkin ekan. Avtomobil o'zlarining nomlariga rasmiylashtiriladi. O'zbekistonning barcha shahar va viloyatlarga berishar ekan. Kerakli hujjatlar 12 oylik ish haqqi, pasport nusxasi. Qo'shimcha ma'lumotlarga keladigan bo'lsak, ushbu mashinamizda yengil qotishmali diskalar, tumanga qarshi chiroqlar, oyna isitgich, audio sistema, butun paket elektr paketlari, gidravlik rul, markaziy qulf, ABS, konditsioner, xavfsiz yotishlari, o'rindiq isitgichlari mavjud ekan. Lacetti 2-chi pozitsiyasi mexanika 1.8 motor sotiladi. Ishlab chiqarilgan yili 2013-yil, yurgan holati 155 ming km, benzin plus metan 3-chi pokoleniya, holati yaxshi. Narxi keladigan bo'lsak, shu mashinamizning narxi 8300 deb aytilyapti. Xudo xolasa kelishgan narxda sotiladi. Qo'shimcha ma'lumotlarga keladigan bo'lsak, tumanga qarshi chiroqlar, oyna isitgich, pard audio sistema, Bluetooth, CD, USB, gidravlik rul, ABS, xavfsizlik yostiqchalari, butun elektr paketlar, markaziy qulf, konditsioner, o'rindiq isitgich, pulning sarflashning hojati yo'q ekan shu mashinamizga. Aziz tomoshabinlar, ko'rib turibsiz, Lacetti'mizni holati a'lo, ideal holatda deyapti. Petnosi yo'q, kraskasi ham yo'q ekan shu mashinamizni. A'lo holatda saqlangan. Azizlar, mana yana Telegram kanalimizga kelib tushgan egasi tomonidan jo'natilgan avtomobil
Lacetti 3-chi pozitsiyasi sotiladi. Ishlab chiqargan yili 2011-yil. Yurgan holati 232 000 km ekan. Avtomat korobka, kraskasi toza, rangi oq, benzin plus gaz. Narxi keladigan bo'lsak, albatta bu Lacetti'miz narxi 7200. Bundan ham pastroqqa kelishtirilgan narxda sotilar ekan. Manzil Jizzaxning Moshini, Jizzax shahrining Moshini ekan. Qo'shimcha ma'lumotlarga keladigan bo'lsak, yengil qochmali diskalar, lyuk, audio sistema, butun elektr paketlar, gidravlik rul, markaziy qulf, ABS konditsioneri mavjud ekan. Mashinamizning ta'riflashicha holati ideal holatda, bir qo'l mashina ekan. Agar shu mashinamiz realni oladiganlar bo'lsa, albatta kelishilgan narxda sotiladi. Variantlarga yo'q, faqat naqd pulga ekan. Mana aziz obunachilar, oramizda Jiguli 2106 ga qiziqadiganlar bo'lsa, albatta mana ushbu mashinamiz aziz obunachilar talablariga binoan mana yukladik. Jiguli VAZ 2106 sotilar ekan. Ishlab chiqargan yili 1986-yil. Motori 21011-niki ekan. Kraskasi bor. Albatta bu mashinamiz kraskasi bo'ladi. Katta emas, kichik bir kichik kraskasi bor ekan. Benzin plus metan narxi keladigan bo'lsa 1900-1800 larga kelishgan narxda sotilar ekan. Albatta agar realni oladigan bo'lsangiz, borib bemalol ko'rishingiz mumkin, savdolashib kelishgan narxda sotiladi. Shu mashinamizni aytilishi bo'yicha xarajati yo'q mashina, ajoyib saqlangan, yaxshi qaralgan mashina ekan. Manzil Toshkent shahri. Azizlar, mana sizlarga Jiguli 2106 ning endi to'g'ri 18 millionlarga qimmatroq, agar realni oladigan bo'lsangiz, albatta kelishgan narxda sotiladi. Mana talablarga binoan Spark 1-chi pozitsiyasi variantga beriladi. Ishlab chiqargan yili 2013-yil. Yurgan holati 120 000 km. Kraskasi toza, benzinda. Boshiga 1.5 ming dollar berib, qolganini 30 oy davomida 200 dollardan bersangiz bo'lar ekan. Shu mashinamiz faqat Toshkent shahriga berilar ekan. Mashinani qo'shimcha ma'lumotlar keladigan bo'lsa, gidravlik rul va audio sistemasi mavjud ekan. Petnosi kraskasi umuman yo'q. Toza minilgan mashina, faqat 120 000 yurgan mashinamiz ekan. Agar realni naqd pulga olaman desangiz, ushbu telefon nomerlarimizga bog'lansangiz, mashinasi bo'lib kelishgan narxlarda sotib beriladi. Hozir bu ushbu firmamizda juda ham katta aksiya ketyapti. Azizlar, telefon qilib so'rasangiz, barcha ma'lumotlar beriladi firma tomonidan arzon narxdagi mashinalar. Aziz tomoshabinlar va obunachilar, mana bugun Telegram kanalimizga Lada X-Ray egasi tomonidan yuborildi. Lada X-Ray Cross Prestige Full Dvigatel Bru 8 mexanika sotilar ekan. 3-chi pozitsiyasi, ishlab chiqarilgan yili 2019-yil, yurgan holati 42 000 km, kraskasi toza, rangi oq, yoqilgisi benzinda ekan. Ushbu akamizni aytish bo'yicha, albatta bu mashina juda ham qimmat mashina. 5700larga, 15700larga kelishamiz deb endi xudo xolisa aytishyapti. Nasib qilsa endi xudo xolisa bu mashinamizga juda ham katta xarajat qilgan ekan. O'zlari tomonidan yana 3.5 ming, 4 ming dollar atrofiga xarajat qo'shgan ekan. Salonlariga, tonirovkalarga, orqa qo'shimchalariga, barchasiga yana ancha xarajat qilgan ekan. Bu aka xonimiz hozir pul zarurligi uchun срочно sotilayotgan ekan. Mashinaning holati bilan tanishadigan bo'lsak, qo'shimcha ma'lumotlarni tanishadigan bo'lsak, tumanga qarshi chiroqlar, faralar, yuvish uskunalari, fara korrektor, kombinatsiyalangan CD, MP3, USB, DVD, Bluetooth, markaziy qulf, konditsioner, iqlim nazorati, kruz nazorati, datchik chiroqlari, yomg'ir datchigi, shinadagi bosim datchigi, multirul, gidravlikali rul, ABS, xavfsizlik yostiqlari, qishki rejim, avtomatik barchalari ushbu mashinamizda mavjud ekan. Aziz obunachilar, kanalimda videolarda ushbu Lada Vesta Cross haqida obzor qilganman. Bemalol o'tib ko'rishingiz mumkin Lada Vesta Cross haqidagi obzorlarni. O'zingiz izohingizni qoldirishingiz ham mumkin. Mana talablarga binoan Lada Vesta. Aziz obunachilar va kanalimiz mehmonlari va mana shu hozir videomiz boshida aytib o'tganimdek, bugungi mashinalarim juda ham qimmat mashina.
Doğru çünkü degan umiddamiz obunachilarimiz tomonidan yuboriladigan mashinalar. Mashinani tanishtiradigan bo'lsam Captiva 3-chisi 4-chi qilingan avtomat sotiladi. Ishlab chiqarilganligi 2015-yil, yurgan holati 57000 km, kraskasi toza, benzinda. Shunga rul aqua print qilingan, tonirovka ruxsat bor. Narxi keladigan bo'lsak 18000 atroflariga kelishilgan narxda sotiladigan shu Captivamiz. Real oladiganlar uchun mana ushbu Captivamiz variantlarga yo'q, faqat naqd pulga ekan. Aziz obunachilarimiz, ushbu mashinamiz variantlarga beriladi. Akaxonimiz o'zining firmasi orqali juda ham ko'p mashinalari hozir aksiya bo'layotgan ekan. Agar siz real mashina olmoqchi bo'lsangiz, aksiyalarda ishtirok etsangiz, albatta ush mashinalarni arzonroq narxlarda sotib olishingiz imkoniyatingiz bor ekan. Nexia 3-chi 2 euro ravon at 2018-yil yurgan holati 76500 km, kraskasi bagajda. Bagajda kraskasi bor ekan ozgina. Tan narxi keladigan bo'lsak, albatta 8000 dan ham o'tib berishi mumkin, agar realni oladiganlar bo'lsa. Variantlarga ham berilar ekan. Bosh to'lov 28 million so'm to'lar ekansiz notariusga, Gay notariusga, Gay 3 yillik sug'urta ichida 36 oyga 2800 dan to'lab borar ekansiz. Avtomobil o'zingizning nomingizga rasmiylashtiriladi. Albatta viloyatlarga beriladi. Qo'shimcha ma'lumotlarga keladigan bo'lsak, yengil qochmali diskalar, tumanga qarshi chiroqlar, oyna isitgich, audio sistema, butun elektr paketlar, gidravlik rul, markaziy qulf, ABS, konditsioner, xavfsiz yoritgichlar mavjud ekan. Aziz obunachilar, mana yana bitta ushbu firmamizga qarashli mashinamiz. Nexia 3 4-chi pozitsiyasi 2017-yil, yurgan holati 80000 km. Kraskasi toza, petno kraskasi umuman yo'q ekan. Tan narxi keladigan bo'lsak, 8000 lardan sal yuqoriroq kelishtirilgan narxda sotilar ekan. Chunki o'sha mashinamizga qo'shimcha xarajatlar qo'shilgan, sakka diskalar o'rnatilgan, qo'shimcha salonlar qilingan, mers rullar o'rnatilgan ekan o'sha mashinamizga. Variantlariga keladigan bo'lsak, bosh to'lov 29 million so'm berar ekansiz, notarius Gay 3 yillik sug'urta ichida ekan. 36 oyiga 2900 ming so'mdan to'lab borar ekansiz. Avtomobil o'zingiz nomingizga rasmiylashtirar ekan. Albatta o'sha mashinani olish uchun siz albatta davlat tomonidan ishlab, davlat tomonidan oylik olsangiz, kredit asosida chiqarib berilar ekan. Aziz tomoshabinlar va kanalimiz obunachilari, bugungi videolarimiz mana shulardan iborat bo'lib, Telegram kanalimizga kelib tushgan obunachilarimiz tomonidan mashinalarni taqdim etdik. Xudo xolasa bundan keyin arzon-arzon mashinalarni ham chiqaramiz. Kanalimizni kuzatib boring.